2 saatten ki mehmonlar keladi. Endi nima qilaman? Dasturxonga o'z qo'lim bilan tayyorlagan somsalarni qo'ymoqchi edim. Sizda ham shunday holat bo'lib turadimi? Endi nima qilsam ekan? Topdim. Bunday holatda tez borib tandir somsa olib kelish kerak. Albatta, eng yaxshisini, eng mazalisini va mehmonjonlarga to'g'ri keladiganini. Tezroq ishga kirishmasam bo'lmaydi. Ulgurmay qolishim mumkin. Ketdim. Siz nega hayron qarab o'tiribsiz? Tez qo'lingizga qalam bilan qog'oz oling. Men boradigan manzilni har ehtimolga qarshi yozib olish uchun. Ketdik. Assalomu alaykum. Dasturimizni tomosha qilishni boshlagan hurmatli teletomoshabinlar, mazali sayohatimizni boshlaymiz. Faqat qayerga borsam ekan deb o'ylayapman. Qaysi joyda mazali somsa tayyorlanadi? Yaxshisi, hozir yurtdoshlarimizdan so'rovnoma o'tkazaman va ularning fikrlarini bilib olaman. Siz esa ko'rsatuvimizning so'ngiga qadar biz bilan birga bo'ling va xuddi men kabi vaziyatga tushib qolsangiz, nima qilishni bilib olasiz. Başladık. Assalomu alaykum, dunyo bo'ylab telekanaldanmiz. Eng yaxshi tandir somsani qayerdan topsa bo'ladi? Eng yaxshi tandir somsani men o'zi asli Jizzaxlikman. Eng yaxshi tandir somsani o'sha Jizzaxdan topasiz, opajon. Demak, yaxshi tandir somsa yeyish uchun Jizzaxga borishimiz kerak. Albatta. Ko'plab joylarda tandir somsalar tayyorlanadi-ku, to'g'rimi? Aynan poytaxtimizda ham, vodiyda ham. Ular bilan Jizzax somsasining nima farqi bor deb o'ylaysiz? Go'shtida deb o'ylayman. Go'shti mazaliroq-a? Ha, bizani Jizzaximizda qo'y go'shtlari juda ham mazali. Dunyo restoranida nimasi bilan ajralib turadi deb o'ylaysiz? Shirin ta'mi bilan albatta. Somsa kam yeyman. Demak, qayerda eng yaxshisi borligini bilmaysiz? Yo'q, hozir bilmayman. Hammasi yaxshi. Endi men ko'proq iste'mol qilinadigan joyim Dunyo restoranini somsasi eng shirin, mazali. O'zim uyimda tayyorlayman ko'proq. Tandirga yopasizmi o'zingiz? Ha, o'zim tandirda yopaman. Shu men uy somsalarini yaxshi ko'raman ko'proq. Ko'proq uyda tayyorlangan, o'zingizlar oilaviy. Mabodo endi ko'chada yeyishga to'g'ri kelib qolsa-chi? Mabodo yeb qolsa o'sha xalqlar do'stligining yonida kichkinagina somsaxonada o'sha yerda o'rtoqlarim bilan borib yeb turaman. Yo'da mazaliroqmi? Yo'da, ha, xamirlari o'zgacha. Boshqacha. Rahmat kattakon. Rahmat. Ko'rib turganingizdek, maxsus garderoblari ham bor ekan. Ajoyib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Biz yurtdoshlarimizdan kichik bir so'rovnoma o'tkazdik va aynan sizlarni joyingizda, ya'ni Dunyo restoranida mazali somsa tayyorlanadi deb ma'lumot berishdi. Va kiraverishdan bizni e'tiborimizni tortdi. Juda ham chiroyli joy ekan. Interyeri ham o'ziga xos. Mana bu yerda esa ko'rib turibman kitoblarni didi bilan. Ha, kitoblarni joylashtirgan ekan sizlar. Turistlarimiz ko'p keladi, shunga endi kitoblarni olib o'qib ovqatlanib. Bemalol olib foydalanish mumkin-a? Ha, juda ham ajoyib. Bu yerni, interyerini, ya'ni dizaynini kim o'ylab topgan? Rahbariyatimizdan o'zi dizayner bilan kelishib, fikr almashib shu qilishgan. Sir bo'lmasa, bir kunda nechta mijozga xizmat ko'rsatasizlar? 1000dan oshiq mijozlarga xizmat ko'rsatamiz kuniga. Qoyil. Nechta xodim xizmat ko'rsatadi? 50dan oshiq xodimlarimiz xizmat ko'rsatadi. Pandemiyadan avval yurtimizga juda ham ko'plab sayyohlar kelar edi. Menimcha, aynan Dunyo restoraniga ham ko'plab sayyohlar tashrif buyurgan bo'lsa kerak. Ko'proq qaysi davlatlardan kelishardi? Fransiyadan kelishardi, Koreyadan, Xitoydan,
İtalya'dan ko'p kelishadi. Va ko'proq qaysi taomlarimizni so'rab, sevib iste'mol qilishgan? Somsa ko'proq, shashli, oshimiz bor, osh. Shundan ko'proq iste'mol qilishadi. Har doim mamnun bo'lib ketishgani? Har doim mamnun bo'lib ketishgani. Ajoyib. Rahmat aytib. Yana bir savol shorinda. Bir kunda taxminan nechta somsa sotiladi? 2000-2300 somsa sotiladi bir kunda. Ko'proq shu yerning o'ziga kelib iste'mol qilishadimi yoki buyurtma asosida olib keladi? Ko'proq shu yerga kelib iste'mol qilishadi, buyurtma berishadi, olib borib beramiz, xizmatlarimiz bor. Endi ruxsat bersangiz, aynan o'sha maqtovlarga sabab bo'lgan somsaning tayyorlanish jarayonini qadrli teletomoshabinlarimizga ko'rsatsak. Albatta ko'rsataman. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aytishlarga qaraganda bu yerda mazali va o'ziga xos somsa tayyorlanar ekan. Va mana shuni sirini bilish maqsadida hozir siz bilan aynan shu jarayonni ko'rishni va suhbatlashishni istadik. Xalaqit bermaymanmi sizga? Yo'q, bemalol. Keling, dastlab tanishib olamiz. İsmim Farruh. Familiyam Faitov. Deyam yaxshi. Farruh aka, necha yildan buyon mana shu yerda faoliyat olib borasiz? 6 yil bo'lyapti. Ishga o'tsak, sizlarga 1 kilo un va 1 kosa suv, keyin mana pista yog'i, 1 dona tuxum kerak bo'ladi sizlarga. Unimizni solib olamiz birinchi. Unimizni solib olamiz. O'rtasini ochib shunda bir dona tuxumimizni chaqib olamiz. Bir dona tuxumimizni chaqqanimizdan so'ng unga mana yog'imizni mana solib olamiz. Yog'imizni solganimizdan keyin boshida ozgina suv beramiz. Suv buni ozroq shu suv berib tayyorlasa hamirimiz qattiq va birdan ko'p suv solib bo'lmaydi. Mana shu jarayonda shuni qorib olamiz keyin mana shunaqasiga qilib mana. Xamir qanaqa bo'lishi kerak? Yumshoqroqmi yo biroz qizarib xamirimiz qattiq bo'lishi kerak. Yopgan paytimiz tandirimizga o'sha pastga qarshimiz oqib ketmasligi sabab shunda. Lekin pishayotganda qattiq bo'lib pishib qolmaydi? Yo'q, pishadigan paytda o'zi maromiga yetib keladi. Xamirni tayyor qilib bo'lgach, ya'ni xamir qorib bo'lgach, necha daqiqaga tindirishga olib qo'yamiz? Xamirni tindirishga 1,5 soat olib qo'ysangiz bo'ladi. Mana xamirimizni mana shuni holga keltirib olamiz, yaxshilab ishlab, mushlab, mana shu qattiq holga kelgandan so'ng xamirimizni sutini mana paketimiz bilan yopib 30 daqiqa tindirishga masalligimizni tayyorlaganimiz uchun shunda turib turadi. Endi ichiga qanaqa mahsulotlar ketadi, tanishtirib bo'lsangiz. Mana piyoz va mana go'shimiz, laxim go'sh, keyin mana charvi mahsulotimiz hozirroq va mana ukropimiz bor va bu yerda mana 2 dona pomidorimizdi. Pomidor ham qo'shiladimi? Ha, pomidorlar. Birinchi marotaba eshitishim. Aynan somsaga pomidor qo'shildi. Piyozimizni birinchi kesib olamiz. Demak, mazali bo'lishini ham siri pomidor qo'shilishida ekanda. Shunaqa. To'g'rimi? Yana bir savol Farruh aka. Xamirni yoyganimizda unga qo'shimcha yana yog' suramizmi, yo'qmi? Bizani somsamizda shunisi farqi, uni yoyib, yog'lab qilmaymiz. Xamirimizga solgan yog'imiz yetadi. Boshqa yerlarda tayyorlanadigan somsadan farqi ham shu. Farqi ham shunda. Bir kunda nechtagacha somsa tayyorlaysiz? Sir bo'lmasa. Kunda 2000 dan ziyod 2,5 mingtagacha somsa qilamiz. Buyurtma asosidami yoki bilasizlar har kuni shuncha miqdorda somsa baribir sotiladi? Yo, bilamiz, shunaqa somsa sotiladi, buyurtmamiz ham ko'p. Agar qo'shimcha buyurtma bo'lsa, qo'shimcha buyurtma bo'lib qolsa, qiyonat qilib beraveramiz. Ha, piyozimizni kesib oldik. Bu somsa tayyorlashni qayerda o'rgangansiz? Somsa tayyorlashni Qashqadaryo viloyatida Qarshi shahrida o'rganganman. Demak, qashqadaryoliksiz va bu tandir somsa ham Qashqadaryoniki. Shunaqa, Qashqadaryon somsasi. Qashqadaryoliklar pomidor qo'shilgan somsani yaxshi ko'rar ekanda. Shunaqa. Agar mana shu somsaga pomidor qo'shmasa o'xshamaydi? Yo'q, unaqa chiqmaydi. Mana go'shimizni mana shunaqa shaklda kesib olamiz. Va
kahve. Mayda ha, bunu mayda roğ, şu piyozga moslab, kesib olamiz. Asosan mol go'shidan tayyorlanadi. Asosan mol go'shidan tayyorlanadi. Somsa. Tajriba sifatida qo'y go'shti hech qilib ko'rganmisizlar? Qo'shib aralashtirib tayyorlab. Bo'lmagan anaqa. Yo'q. Faqat mol go'shtidan qilamiz somsamizni. Shundagina somsamiz shirin chiqadi. Charvamizni kesib olamiz. Charva yog' nima uchun qo'shiladi o'zi odatda somsalarga? Somsalarga charva yog' shu manaqa quruq bo'lib qolmasligi sabab go'shtni o'zini qo'shsangiz ham somsa quruq somsa bo'lib qoladi. Shuning uchun charva yog' qo'shsangiz, pishayotganda erib maza beradi go'shtga. Farruh aka, mana shu charva yog'ini balki kimlardir iste'mol qilmas, to'g'rimi? Bu o'sha somsaga qo'shilganda ta'mi seziladimi yoki sezilmaydimi? Sezilmaydi. Shuni sababiga mana charva yog'imizda juda mayda, juda mayda mana. Erib deyarli sezilmay, o'sha faqat tam berish maqsadida qo'shiladi. Bunda ham ko'p qo'shilmaydi charva yog'imiz. Faqat tam berish uchun bu mana mayda qilib kesib olinadi mana. Charva yog'imizni mana piyoz, charva yog' go'shtlarimizni kesib olganimizda tayyor. Endi navbat aynan sirli hisoblangan mana shu somsani siri hisoblangan pomidorga yetib keldi menimcha, to'g'rimi? Pomidorlarimizni olib kesib olamiz pomidorlarimizni. Mana hozircha bir narsa deya olmayman, lekin Farruh akaning gaplaridan tushunib turibmiz, mazasi boshqacha bo'lar ekan. Farruh aka, faqat somsa tayyorlaysiz hozir? Hozir faqat somsa. Boshqa milliy taomlarimizni ham tayyorlashni bilasizmi? Milliy taomlarni ham bilaman. Pomidorimizni kesib oldik. Men sizga yordamlashmayapman, chunki sizlarning restoraningizda qanaqa tayyorlanishini bilmayman. Ukropimizni ham solish sababi bu ham somsaga boshqacha ta'm beradi. Somsamiz shu farqi bemalol kechasi ham iste'mol qilib yotsangiz ham oshqozoningizga botmaydi. Endi bularni aralashtiramiz. Bularni aralashtirib olamiz. Endi farqi men sizga xalaqit bermayman. Qolgan jarayonni o'zingiz tayyorlang, men esa bir chetdan kuzatib turaman. Ma'lumotlarga ko'ra, somsa 1865-1917 yillar oralig'ida Rus o'lkasidan kirib kelgan. Avvallari jaydari undan foydalangan holda tandirga ko'mir solib yopilgan. Keyinchalik oq undan foydalanib, go'sht, kartoshka, qovoq, ko'katlar bilan iste'mol qilinuvchi hozirgidek mazali somsalar pishirila boshlangan. Bugungi kunga kelib, ularning nafaqat mazasi, tayyorlanish texnologiyasi balki shakli va hajmi ham o'zgarib bormoqda. Hattoki uy pechlarida ham xilma-xil somsalar pishiriladi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, oshpaz mahorat bilan ishini davom ettirmoqda. Tayyor bo'lgan masalliqlarga tabga ko'ra murch, zira va tuz solib, yaxshilab aralashtirdi. Endi navbat xamirni yoyib, somsa tugishga keldi. Lekin oshpaz negadir uni zuvala shaklida bo'laklarga bo'lib chiqmoqda. Buni sababini so'ramasam bo'lmaydi. Farruh aka, bir chetda sabr qilib tura olmadim. Qadrli tomoshabinlar, o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Nima uchundir xamirlarni bo'lak-bo'laklarga bo'lib oldingiz? Bu shunaqa yoyiladimi? Bu shunaqa bizani somsamiz, mana shunaqa bo'lib qo'lda uzib olasiz. Katta qilib yoyib olmaydi, demak. Yo'q, bizani somsamiz katta qilib yoyib olmaysiz. Xamiringiz damini olgandagi mana shunaqa qilib uzib olasiz deb. Mana shunday mana shunaqa shaklda, dumaloq shaklda keltirib olasiz. Mana shunaqa shaklda tayyorlab, gaz pechida ham pishirish mumkinmi? Mumkin. Lekin ta'mi bunaqa chiqmaydi. Lekin ta'mi tandirdagidek chiqmaydi. Shunisi farqi shunda. Tandir o'ziga yarasha ta'm beradi-da somsaga. Shuning uchun tandirga yoyib kelganingizda yaxshi chiqadi bu. Farruh aka, mayli men ham bir yoyib ko'rsam. Shuncha narsani o'rgandim, endi qolganini ham bir o'rganaychi.
Mana shunaqa dumaloq shaklda yoyishni o'ziga yarash masalan siri bormi? Siri bor. Qanaqa qilsa bir xil yilda baribir dumaloq shakl chiqmaydi. Menda ham faqat hamma joyi bir xil bo'lmasligi lozim. Mana o'rtasi qalin bo'lishi kerak edi. Chetlari yupqaroq bo'lishi kerak. Shundaqada somsamiz oq tushib ketmaydi. Agar o'rtasi yupqib ketsa, to'kilib ketish ehtimoli bor. To'kilib ketish ehtimoli bor. Shunda mana qarang. Qanaqa qilib o'rtasi qalin, chetlarini kichkaroq qilib yoy olamiz? Shu qo'limizdagi juvovani aylantirishingizga bog'liq unda. Bir tarafini bosibroq aylantirsangiz, o'sha chetlarini yoyib olasiz. Ha, chetlari yoyilib oladi. Mana har bitta narsaning o'ziga xos siri, tayyorlanishi bor. Endi odatda uyda ham baribir imkon qadar o'rtasi qalinroq yoyiladi. Men masalan odatda shunaqa yoyaman, chunki bir xilgi payt o'sha gaz pechida tayyorlaganda ham yupqaroq yoyib qo'ysam, ochilib ketib qoladi. Endi bizani qatlama somsa deydi-ku, qat-qat qilgan. Ko'ring-chi, yupqaligi bo'ladimi? Yana biroz yoyish kerak. Yana biroz yoysangiz bo'ladi. Unni ham ko'p sepish kerak emas, menimcha. Tabga ko'ra ozgina sepsangiz bo'ladi. Bo'ladi menimcha. Mana xamirlarni ham yoyib oldik. Endi menimcha tursak bo'ladi, to'g'rimi? Tugamiz endi. Ha, somsamiz. Farshimizni qo'yamiz o'rtasiga. Mana shunaqa farshimizni qo'yib olamiz. Mana shunaqa. Va bir chetdan shunday yopamiz. Bir chetini yopib, ikki chetini qayiramizda va bu tarafini mana shunaqa tarzda olamiz. Mana shunaqa shaklda. Shunaqa uzunchoq shaklda tugiladi somsamiz. O'zimga yangi-yangi qiralarni kashf qilyapman. Har bitta jarayoni o'ziga xos tarzda tayyorlanar ekan. Mana shunaqa qarshi qo'yib, mana shunaqasiga qo'yib olib, mana ikki chetini qayirib va ustiga tarafi xamirimizni ag'daramiz. Bitta tugib ko'ray chiqani ko'rsatiringchi. Shuni olasiz. Mana oldim. Mana shunaqasiga farshimizni olib, mana shunday qo'yib olasiz farshimizni. Shaklini chiqarib olish kerak. Ha, shaklini chiqarib olsangiz o'zingizga qulay bo'ladi bu kishi. Qo'yib olasiz. Shunaqa. Ha, ikki chetini bosib, chetga qayirasiz. Chetini qayiring. Men sizga yordamlashaman. Bu yog'ini qayirishaman. Siz bu yog'ini qayirsang, rabiqlarni bosib olib, endi u tarafini ustiga yopasiz. Voy, o'xshamay qoldimi? Mana birinchisi. Birinchisi. Aytib yurmaysizlar. Mana shunaqasiga. Sal o'xshaladi sizniki-ya, lekin turasi bo'ladi. Bo'ladi. Ustiga suv bilan mana kunjutimizni sepib olamiz. Oddiy suv surib, oddiy suv surib ustiga kunjut suv sepib olamiz. Bu ham bir ani bezak berish ham ta'm beradi. Bu ham bir bezak va kunjut rosa ta'm beradi. Bu kunjut eng foydali narsa insonga. Uni o'rniga qora sedana ham foydali. Yo'q, qora sedana bo'ladi da qora sedana faqat tandirga olovga kuyib qoladi, qorayib qoladi. Shuning uchun ta'mi o'zgaradi, kuygan sifat bo'lib qolasin. Shuning uchun sariq kunjutimizdan yo'q, qora malla kunjutimizdan sursa, qo'yib olsak bo'ladi ustiga. Mana shu tarzda yopamiz. Ketdik bo'lmasa? Ketdik. Oldindan qizdirilgan tandirga somsalarni yopamiz va 5-10 daqiqa usti yopilgan holatda qoldiramiz. So'ng tandirni usti ochib qo'yiladi va 100 daraja haroratda pishguncha kutiladi. Tayyor bo'lgan mazali somsalar birin-ketin tandirdan uzib olinadi. Somsa tayyorlash uchun kerakli masalliqlar: 1 kg un, 1 dona tuxum, 50-100 g o'simlik yog'i, suv, 800 g go'sht, 200 g charva yog', 2 dona piyoz, 2 dona pomidor, 1 bog' shivit, tabga ko'ra tuz, zira, murch va kunjut.
Ana marhamat, somsamız tayyor bo'ldi. Rahmat kattakon. Taqdim ishtahasiz. Rahmat. Salom. Ko'rinishidan juda ham mazaliga o'xshayapti. O'zi mehmonlarni shu yerga taklif qilsam bo'lar ekan, mayli, keyingi safar albatta olib kelaman. Do'stlaringiz, oila a'zolaringiz bilan kelib, mazali taomlarni tanovul qilib, hordiq chiqarib ketadigan maskanlardan biri ekan. Lekin hozir men ketishim kerak. Sizlar bilan esa navbatdagi dastur orqali mazali manzillarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.